Parlament hayotiga oid xabarlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Olii Majlis Qonunchilik palatasida ham navbatdagi majlis bo'lib o'tdi. Unda deputatlar davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2020-yildagi ijrosi to'g'risidagi hamda 2021-yil 1-choragidagi ijrosini muhokama qildilar. Unda qayd etilishicha, 2020-yil yakunlari bo'yicha yurtimiz iqtisodiyoti 2019-yilga nisbatan 1.6%ga o'sgan. COVID-19 pandemiyasi jahon iqtisodiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatgan 2020-yilda byudjet mablag'lari ko'rsatkichlari qanday bo'ldi? Pandemiya davrida ular asosan nimalarga sarflandi? Barchani birdek qiziqtirgan savol yuzasidan Moliya vazirining axboroti tinglandi. Hisobotda aytilgandek, 2020-yil yakunlari bo'yicha yurtimiz iqtisodiyoti 2019-yilga nisbatan 1.6%ga o'sgan bo'lib, yalpi ichki mahsulot hajmi 580.2 trillion so'mni tashkil etdi. Koronavirus pandemiyasi xalqaro bozorlarga o'z ta'sirini ko'rsatganligi oqibatida mamlakatimiz tashqi savdo aylanmasi 36.3 milliard AQSh dollarini tashkil etib, 2019-yilga nisbatan 13.1%ga qisqargan. Deputatlar tomonidan byudjet intizomi shaffofligi hamda hisobdorligi masalalari ham ko'rib chiqildi. Byudjetdan mablag' ajratishda avvalo ulardan kutilayotgan samaradorlik va natijadorlikni hisobga olish muhimligi ta'kidlandi. Mana tanqidiy xulosalar berilindi. Mana shu tanqidchilik paytida byudjet mablag'larining talon-taroj qilinishi yoki ularning noqonuniy ishlatilishi qariyib 6-7 baravarga ijtimoiy sohalarda ko'payib ketganligiga e'tibor qaratildi. Buni kelib chiqish sababini fraksiyamiz mana shu davlat byudjeti nazorati to'g'risidagi qonunning bugungi kungacha hukumat tomonidan ishlab chiqilmaganligi va vazirlik idoralarining mana shu byudjet mablag'larini sarf xarajat qilishlarida mana shu qonun qoidalariga, byudjet normalariga rioya etmasliklari, ularning nazoratlarining metodologik jihatdan Moliya vazirligi bilan birgalikda amalga oshirmasligini va ularning o'rtasidagi aloqadorlikning sustligini natijasida deb bilamiz. Deputatlar shuningdek O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2021-yil 1-choragidagi ijrosi to'g'risidagi hisobotni ham ko'rib chiqdilar. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, 2021-yilning yanvar-mart oylarida respublikamiz iqtisodiyoti 2020-yilning mos davriga nisbatan 3%ga o'sgan bo'lib, yalpi ichki mahsulot hajmi 128.6 trillion so'mni tashkil etdi. Hisobot davrida davlat byudjeti daromadlari 33.9 trillion so'mni, xarajatlari esa 34.1 trillion so'mni tashkil etdi. Xalq ta'limiga ajratilayotgan mablag'larni, sog'liqni saqlashga ajratilayotgan mablag'lar, maktabgacha ta'limga ajratilayotgan mablag'larni o'z vaqtida samarali sarflanishini va uning natijasini ustidan nazoratni kengroq o'rnatishni va bu borada har bir vazirlikning ichidagi audit xizmati tashkil qilingan. Ushbu audit xizmatlarining ham rolini oshirish, chunki hozirgi kunda ularning bajargan ishi ko'rinmayapti. Agar ular haqiqatdan yaxshi ishlaganida edi, unday bo'lsa bu kamomadlarga, har xil noto'g'ri sarflashlarga, xato kamchiliklarga yo'l qo'yilmagan bo'lardi. Parlament quyi palatasi a'zolari yig'ilishda ishtirok etgan mutasaddi vazirlik va idoralar rahbarlarining e'tiborini pandemiya sharoitida davlat byudjetining va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining daromad va xarajatlarini amalga oshirishda kelgusi choraklarda ko'zda tutilish lozim bo'lgan boshqa dolzarb vazifalarga ham qaratishdi. Hozirgi kunda o'simlik va hayvonot dunyosini muhofaza qilish sohasida, ayniqsa qizil kitobga kiritilgan o'simlik va hayvonot dunyosini muhofaza qilishda kadastrni yuritish muhim ahamiyatga ega. Shu jihatdan olib qaraganda to'laqonli shu davlat byudjetidan moliyalashtirishni amalga oshirilishini, shuningdek davlat byudjetidan ajratilayotgan har bir so'mni qanchalik samara berayotganligi bo'yicha indikator ko'rsatkichlar ishlab chiqib kelgusi byudjetni ijrosini ta'minlayotganda shu ko'rsatkichlarni ko'rsatib o'tishi ma'qul deb topdik. Majlis yakuniga ko'ra Olii Majlis Qonunchilik palatasining davlat byudjetini va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlarining 2020-yildagi hamda 2021-yil 1-choragidagi ijrosi to'g'risidagi hisobot yuzasidan tegishli qarori qabul qilindi.